Assalomu alaykum Trendsmental kanal obunachilari, YouTube foydalanuvchilari. Buko ishqibozlari, zot ishqibozlari. Sizlarga haqiqiy rossiyskiy limuzinga Simental smeshinniy paltarashka buqamizni sotuvini e'lon qilamiz akalar. O'zimiz bor ekan, kun kechikib qoldi. Bitkalarni ko'rsatay desam, bunday bo'lyapti. Qarang aka. Rossiyadan kelgan akalar, toza. Kalik kuzda olingan. Kuzdan beri boqilyapti. Bo'ylari 1.30 plus minusda. Yoshi 1 yoshardan o'tgan. Mana akalar. Stakan tuyoq. Yeb ichishi ham yo'g'i yaxshi. Sog'liqlari yaxshi. Ozgina zaruriyatdan sotilyapti. Qiziqqonlarga mana korobkalari ham yo'q o'rnida. Haqiqiy baqaman degan qiziquvchilari telefon qila olasizlar. Mol sog'lom. Xudo xolasa aybi yo'q. Molimiz 2 bosh. Bu yoqda sheriklari bor. Bular limuzin har xil zotdan bor. Mana bunisi. Bu ham smeshinniy Ablikolga Simental smeshinniy degan qashqa. Bu ham Rossiyadan kelgan. Hammasi bitta partiyani mollari. Shuni ozgina kechikib qolyapti. Videomiz qanaqa chiqyapti ekan. Xo'p akalar, pullarga keladigan bo'lsak, iloji boricha bitta odamga sotiladi, ikki jupiga sotiladi. Mana bu ko'rib turgan oq ola buqa bilan chekadagi sara buqani sotamiz. Boshqa limuzinga Simental smeshinniy. Mana tagi kelib chiqishi Dag'istondan kelgan ular. Hamma sog'lom, hujjatlari bilan kelgan, xudo xolasa. Pullarga keladigan bo'lsak, jupiga 65 million kami bor. Savdosi bor. Savdolasha olasizlar. Telefon nomerini qo'yib qo'yamiz Dehqon akamizni. Xudo xolasa behijolat. Manzilimiz Andijon viloyati Buloqboshi tumanida. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.